Bo'lim hisobida ko'rsatilgan ibriy bo'lmasa-da, qancha odam shuncha daromad topishi. Ya'ni boylarning kambag'allarni qo'pol qilib aytganda farqi. Boshida ko'rilgan normal taqsimlanish deyiladi, normal distribution. Hech qanaqa vaqt o'tdi, to'g'ri beringlar. Yilda o'tib ketishlar jarayonida tabaqalanish paydo bo'ldi. 70-chi yilga kelib, boyda kambag'al o'rtasida gap paydo bo'ldi, ya'ni proletar paydo bo'ldi. Shundan keyin sifat va ko'payib ketdi, to'g'rimi? Boyda kambag'al yashab qoldi, tenglashishimiz kerak, tekislik yo'q bu dunyoda. Lekin hozir qaragan bo'lsa, yana butun dunyoda normal taqsimlanish, normal distribution kerak, ya'ni haligi o'rtadagi gap yo'q qoldi desa ham bo'ladi. Bu O'zbekiston va Portugaliyadagi bu degani, ya'ni Mac Extreme qishloqlik liniyasidan